Kameramız obyektifini Marg'ilon shahriga qaratamiz. Aholi ko'p qavatli uylarning yoniga yangi qurilishdan norozi. Bolalar o'yingohi aholi yig'ilish uchun ayvonchaga bo'lganlangan manzilni tadbirkor egallab olyapti. Shuning uchun bizning dasturimizga 48 ta xonadonda istiqomat qiluvchi fuqarolar murojaat yo'llabdilar. Marg'ilon rahbarlari ularni muammosini tinglamaganmi deb savol berarsiz balki. Ular yig'ilish va majlisdan bo'shagani yo'q. Mana bu qurilishdan aholi norozi. Endi bu qurilishga noroziligimiz borgan sari bizning yo'limizni to'sib, metta ish ham qolmayapti. Metta o'lim bo'lsa, boshqa bo'lsa, nechiq o'tiraylisiz, joy qolmay, daraxtlarimizgacha kesib yo'qotib yubordi hamma yo'g'imizni. Biz boshida boshlaganda qarshilik qilganmiz, o'shanda to'xtagancha 3 yil to'xtab turib, keyin hokim keldilar. 1 hafta 10 kunda ish boshlandi. Yana so'radi, bizda hamma dokument bor deyshti. Ammo taqdim etishmadi. Manzil esa Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Zuhra mahalla fuqarolar yig'ini, Ahmad Yassaviy ko'chasida joylashgan. Agarda bu yerga uy quriladigan bo'lsa, bolalarimiz uchun o'yingoh, shu yerdagi fuqarolar bir manzilda to'planadigan ayvon va avtomobillar turargohi manzilda yo'q bo'ladi deydi aholi. Qolaversa qurilish vaqti atrofi o'ralmagani sabab ko'ngilsizliklar kelib chiqyapti. Yosh bolalar mana o'ragan yo'q, yosh bolalar tushib ketdi dedi. Menda chakana bo'lmadi. Batta bidandasi o'lish kerakmi yo buni qilayotgan ishiga? Qurilish qilaman deb mana mashina qilib nima qilyapti? Men adi ko'myapman, 10 metrga ko'myapman deb bag'dan olib ketyapti. Endi mana yetdi bizga navislashtirib, asfalt qilib berishmoqchi edi. Bu masala ham to'xtab, ya'ni bular ham aqllida qishda ishni boshlashyapti, yozda qilib beramiz deydi. Bizga qarab ko'vlab kelyapti. Ertaga bu dom bitgandan keyin kimga borasiz? Qaysi biriga murojaat qilasiz? Asfalt bo'lmaydi. Bizda yo'q, mana xuni aytganda janozamizga joy yo'q. Dom mekkacha kelgandan keyin yo'q, bir-biriga havo o'tmaydi. Uni siz ham o'zi yozda biz havo yo'q bizga. Ayollarimiz unaqa borib ko'cha boshida o'tirishadi. Xuni holat bo'ladi. Shu qurilish to'niga chiroyli maydonchalar bo'lsa, bisetkalarimiz, nima mashinalarga stoyankalar bo'lsa deb shuni talab qilmoqchi biz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti video selektorlarining birida ko'p qavatli uylar orasidagi yirik qurilishlar bo'yicha shu yerda yashovchi aholi xabardor qilinishi va ularning roziligi olinishi shartligini ta'kidlagan. Agarda bunday qilinmasa, qurilishlar to'xtatilishini ta'kidlagan edi. Biroq bu qurilishdan na aholi roziligi olingan, na xabardor qilingan. Aholi ogohlantirilgan ham yo'q, aholiga ma'lumot berilgan ham yo'q, aholidan ruxsat olingan ham yo'q. Prezidentimizning qarorlari chiqqan 2 yil burun chiqqan, eshitganmiz. Ko'p qavatli uylarni o'rtasida qurilishlar to'xtatilsin. Bolalarga o'ynaydigan maydonchalar, sport maydonchalari, kattalarga dam olish maskanlari qurilsin deganlar. Hech bo'lmaganda deganlar, aholidan ruxsat olinsin deganlar. Biz hech nimadan xabarimiz yo'q. Mana Toshkentlarda ko'p qavatli uylar ko'rsatsa, o'rtasi qancha katta devorlar bor, daraxtlar bor, skameykalar bor, bolalarga sport maydonchalar bor, o'yingohlar bor. Biz ham O'zbekiston fuqarosimiz. Biz ham o'sha yerda yashash xohlaymiz. Tadbirkor qurayotgan uy yon tarafdan qurilyapti. Aholi asosan shundan norozi. Agarda uyning ro'parasiga quriladigan bo'lsa, manzilda ozgina joy ajratilsa, bolalar o'yingohi, ayvon qurilib, manzil ozgina kengaygan bo'lardi deydi murojaatchilar. Bizga ziyoni tegmasin, nari tarafdan biz tarafga qarab qolsin. Metda yo'l ham mashina qo'yganiz, yo'l ham qolsin. Agar kech payt kelsalaring, metlar to'la mashina bo'ladi. Pajar, majar bo'lib qoladigan bo'lsa yo'l yo'q aka. Biz qarshilik qilmaymiz. O'shadan bag'iga qarab qolsin. Qancha qilib qolsam bo'ladi. Mekam joylar qolsin, istanki bolalar o'ynaydigan bir narsa qolib, bizga foydasi tegsin. Unga ham ziyonimiz yo'q. Qilaversin, omatini bersin u. Ya'ni qisqa mayli, baqa qarati imorat qolsin. Nima u? Baqa qarab kelin bu nafas ham oldirtirmayapsiz-da. O'zi shatda o'tiradi ashi. Quruvchi. Ha, o'sha odam. Mana ashida ikkita birinchi, ikkinchi etaj ashini uyi. Mana shu so'zlarni aytib, aholi bir necha marotaba tegishli mutasaddilarga ham uchraganlar. Ammo ularning doimiy javobi bor. Bizdan yuqori turguvchi tashkilotlarga murojaat qilishingiz mumkin. Shirkatimiz raisi, "Men jo'nataman" deganlar, jo'natganlarini ham aytmadilar, javobini ham aytmadilar. O'sha paytda shirkat raisimiz. Shu bilan to'xtab yotdi. Aholi qarshiligi uchun men yaqin bir hafta bo'ldi yana boshlandi. O'shanchilarga murojaat qilyapmiz. Hozir mana domlar bular quradigan bo'lsa, mana domlar bunaqa yonma-yon bo'lyapti. Estetikaga ham to'g'ri kelmayapti. Yozda ham derazamizni yopib o'taramiz. Nimaga? Xonadonimiz ichida yurgan turganimiz bemalol ko'rinyapti bir-birimizga.
Aslında bezar buluyorduk. Yani arka domlayın da kadar yanmayandı kürselerin buluyordu. Hazır bir an şuna bulup şey yaptı. Yazda ıssıkıdan deriz yapıp oturalımız. Muammo yuzasidan biz tegishli rahbarlarga qo'ng'iroq qildik. Marg'ilon rahbarlarga xos bo'lgan doimiy odat: yoki mobil telefoni o'chiq, yoki ko'tarmaydi. Juda bo'lsa yig'ilishda. Marg'ilon shahar hokimi Shukrullohxon aka Nisbatxonovga qo'ng'iroq qildik. Muammo yuzasidan shu manzilda ko'rishish va murojaatni tinglashlari uchun shu yerga taklif qildik. Ammo rahbar yig'ilishi bor ekanligi mutaxassisni shu yerga yuborishni aytdi. Sani birorta joyda men ko'rmaganman. Ko'p o'tmay Marg'ilon shahar qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi bo'limi boshlig'i o'rinbosari, shahar bosh arxitektori manzilga yetib keldi. Uning so'zlariga qaraganda, bu yerda hozirda hech qanday qurilish ishlari amalga oshirilishi mumkin emas. Sababi Marg'ilon shahar hokimligi fuqarolarning e'tirozini inobatga olib, sobiq hokim chiqargan qarorni bekor qilish maqsadida iqtisodiy sudga da'vo arizasini kiritgan. Hokimiyat qarorni bekor qilish bo'yicha da'vogar bo'lib chiqqan. Chunki mana shu xalq noroziligi sababli hokimiyat o'zi chiqqan bekor qilish bo'yicha. Hozir qurilish olib borishga haqqi bormi tadbirkorning? Yo'q, sud jarayonining tugagungacha qurilish olib bora olmaydi. Buni tadbirkorga ham tushuntirildi, tadbirkor bilan ham gaplashdik. Sud natijasiga qarab turib hal bo'ladi bu narsa. Ammo bu yerda qurilish ishlari boshlab yuborilgan va kavlash ishlari olib borilayotganligi sabab aholi norozilik bildirib murojaat qilgan. Yo'q, bu endi kavlash ishlarini men xabarim yo'q edi, endi bildim-u. Men xabarim bo'yicha bu atrof o'ralgan edi, bu joyda. O'ralganda ekologiya kelib, bularni ma'muriy qilgan. Endi o'zini hududi, hozir bilsangiz, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari ham olib borilyapti baravariga. O'shancha atrofini tozalash bo'yicha bular ma'muriy qilgan bo'lsa, bu ochib turib, atroflarni tozalab, netib qo'yganligi sababli, menimcha endi ko'ylagandan xabarim yo'q edi. Men endi xabardor bo'ldim. Shahar bosh arxitektorining so'zlariga qaraganda, fuqarolarning arzi to'g'ri va ularning roziligi bilan bu yerga uy joy qurilishi kerak, ammo shaharsozlik qurilish uchun ruxsat berilmagan. Fuqarolar aytayapti, bularni gapi ham to'g'ri, detski plashatka deyapti, dom bunaqasiga joylashsin, bunaqasiga bas deyapti. Bularni bu narsa shaharsozlikda o'zi tartibi bo'yicha ko'rib chiqiladi. O'sha pajarni ses hammasi ko'rib chiqadi. Endi bularni talabini bular ko'rib chiqadi. O'sha bo'yicha bular ham o'sha bekordan bekorga aytgan yo'q, o'sha to'g'ri narsa. Detski plashatkasi, stenkasi, domni bunaqasiga qilib qo'ysa stenka, uni joylashuvini ko'rib chiqishadi-da, kelishib chiqishadi. Demak, hozir qurilish to'xtatiladimi shunda? Qurilish to'xtatildi, uje to'xtatilib, endi hozir tadbirkorga aytamiz, o'sha oldingi holatda atrofini o'rab qo'yadi, chunki katlovanni ko'lab qo'ygan. Sud natijasigacha bu qurilish to'xtatiladi-da. Manzilga quruvchi va tadbirkorni ham taklif qildik. Mavjud hujjatlarni ko'rish uchun. Hozir bitta qaror APZ-si bor ekan, loyiha bilan shu shaharsozlik kengashining ruxsat bayoni yo'q ekan, kelishilganligi to'g'risida. Voqelik ko'rib turganingizdek, hozirda sud jarayonlari bo'layotganligi sabab quruvchi bu yerda hech nima qura olmaydi. Darvoqa, sudda bu yerdagi fuqarolarning e'tirozi ham inobatga olinadi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun maxsus.